Shu hazrati bilan birga yana bitta men baxtiyor insonligim sababi shu hazrat bilan birga bitta mahallada katta bo'lib, bitta maktabda o'qiganman. Shu odamni agar bag'ishlab ozini ko'pni nima qildik, endi buni ham xato kamchiliklari bo'lsa ma'zur tutasizlar. Shayx Muhammad Sodiq hazratlariga ahli islom dunyosida tabarruk zotdir. Qur'on, hadis ilmlari qalbiga yotdir. Qay yurtlarga safar qilsa shu yurt oboddir. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Shayxul Islom degan unvon oliy maqomdir. Qilgan amri ma'ruflari haqqul davomdir. Mo'minlarga dil so'zlari darstur oromdir. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Aytgan so'zlarini qilsangiz davo topgaysiz. Shayton ochgan eshiklarni tamom yopgaysiz. Olislardan ovozini tinglab chopgaysiz. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Qilgan duolari albat ijob bo'lsin. Kimki unga ergashibdi tavob bo'lsin. Yaxshilarga suyansangiz savob bo'lsin. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Buyuk Turon sarhadida ilm hozirdir. Qaysi yurtga yo'qlasalar shunda hozirdir. U shayxlar orasida ulug' nozirdir. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. O'zbek elin ham shuhrati hamda shonidir. Tomiridagi oqqan qoni shu el qonidir. Buyuk siymo xalqimizning aziz jonidir. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Imom Buxoriylar ruhi qo'llab turgusi. Hadis ilmin tasrifidan miyob urg'usi. Nasib etsa uzoq yillar davron surgusi. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Andijondan chiqqan quyosh nurlari porlar. Bobur Mirzolik ulug'lar har joyda yorlar. Didorini bir ko'rmakka qanchalik zorlar. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Buloq boshi suvun ichib kamol topgan zot. Necha xorish tillarini anglamishdir yod. Bir orzusi o'z elini ko'rishlikdir shod. Muhammadga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Yozgan bitik risolalar haqning kalomi. Qancha allomalar ilmin yo'lin davomi. Yetib borgaymigan bilmam ergash salomi. Muhabbatga sodiq bo'lgan Muhammad Sodiq. Rahmat, ming rahmat. Tashakkur.